откосить от армии в Южной Корее. Это невозможно? Кореяда харбий хизматдан воз кечиш амалга oshmaydigan ishmi? Men ham shunday deb o'ylayman, chunki koreyaliklar harbiy masalalarga juda e'tibor bilan qarashadi. Lekin Son Hyon Min harbiy xizmatga bormadi. Ha, bu hisobdan tashqari, ba'zan shunday holatlar ham uchrab turadi va buning sabablari bizga ma'lum emas. Вот это не надо, брат. Ара, ара. Э, кэ, кого наушишь? Кэ, ярыме наужо. Men o'ylagandimki, Koreyada koronavirusdan kamroq qo'rqishadi. Lekin bu yerda ko'ryapmanki, 80% odamlar niqob taqib olgan. Lam, lam вот это. K-Liga yurishini 1983 yilda boshlagan. Bu liganing tashkil topgan yili hisoblanadi. 90-chi yillar o'rtalariga kelib, musobaqa hozirgi ko'rinishini ola boshladi. 2013 yildan musobaqa 2 divizionga bo'lindi. 1 va 2. K-Liga 1 da 12 ta jamoa qatnashsa, K-Liga 2 da 10 ta jamoa ishtirok etadi. Jamoalar tushib ketishi va yuqoriga ko'tarilishi ham mumkin. Koreya futbolining eng katta muammolaridan biri shundaki, juda ko'plab klublarda o'z stadionlari yo'q. Shu bois 2002 yilgi jahon chempionatidan qolgan stadionlarni ijaraga olib turishadi. Bu voqea xuddi 2018 yil Rossiyadagi jahon chempionatidan keyin yuz berayotgan voqealarga o'xshaydi. Rus klublari ham mundialdan qolgan stadionlarni ijaraga olishga majbur bo'lishdi. Bu yerda foyda haqida gap bo'lishi mumkin emas. Gapirishning qizig'i ham yo'q. Agarki K-Liga klublari tepasida kuchli kompaniyalar turgan bo'lsa va bu yerda futbol yirik kompaniyalarning o'zaro raqobatini ham o'zida aks ettirgan. LG, Samsung, Hyundai aytish mumkinki, ushbu maydondagi eng katta o'yinchilar hisoblanishadi. Ha, masalan, Hyundai mamlakatdagi yirik kompaniyalardan biri bo'lib, futbol rivojiga katta hissa qo'shib kelyapti. Hyundai'dan tashqari, Posca ham millionlar o'yiniga jiddiy ta'sir qilib keladi. Keyingi klublarni qo'llab-quvvatlash kompaniyalarga o'z nomlarini yanada mashhur qilib olish imkonini beradi. Bu esa o'z mahsulotlarini muxlislarga va iste'molchilarga yanada ko'proq sotishni keltirib chiqaradi. Lekin shunga qaramay, bu yerda muxlislar klubi mustaqil ravishda faoliyat olib boradi hamda kompaniyalar futbolga tikayotgan puldan haq olishmaydi. Muxlislar klubdan xoli tarzda faoliyat olib borishiga qaramay, ularning futbolga mehri kuchli desa bo'ladi. Seulda odamlarda bir xususiyat bor, ya'ni odam ko'pligidan hamma bir-biriga tiqilib yuradi. Lekin bu ham odamlarning bir-biriga nisbatan agressiv munosabatlarni keltirib chiqarmaydi, chunki bu jamoatchilik orasida o'zini tutish borasida oddiy holat hisoblanadi. Bu yerda hammasi tushunarli. Odatda kim birinchi bo'lib gol ursa, o'sha g'alaba qozonadi. E'tibor bersangiz, juda ko'p koreyalik futbolchilar Germaniyada o'ynashadi. Imkoniyat tug'ildimi, hatto yosh futbolchilar ham Yevropaga ketishadi. Chunbuk, Hyundai Motors yoki Ulsan kabi boy klublarga o'tib ketsa ham bo'ladi-ku. To'g'ri, bu klublar boy va shu jamoalarda o'ynab yaxshigina pul ishlab olsa bo'ladi, ammo bu bilan mahorat oshib qolmaydi-ku. Bu yerda nihoyatda mashhur sport turi hisoblangan beysboldan farqli o'laroq futbolni ko'pincha telekanallar rad qiladi. Chunki futbol orqali televideniyaga reklama kam tushadi. Shuningdek, o'yinlarga ham ko'p chiptalar sotilmaydi. Faqat Swan Blue Wings va Seoul o'rtasidagi bahslar bundan mustasno.
Suwon Samsung va Seul o'rtasidagi bahs juda shiddatli kechadi. Stadionliq to'ladi. Juda ko'p muxlislar tashrif buyuradi. Boshqa o'yinlarga 40 ming odam keladi deb eshitsangiz, bu noto'g'ri ma'lumot. Uzoqqa 5 ming muxlis keladi. Gap shundaki, futbolga muxlislar orqali kam pul tushadi. Bu borada Janubiy Koreyani qo'shni davlatlar bilan taqqoslasak, koreyaliklar birmuncha orqada ekanligini ko'ramiz. Keyliga boshqalarga nisbatan moliyaviy qiyinchiliklarni boshidan kechirayotganiga guvoh bo'lamiz. Bu Seoul World Cup stadioni bo'lib, o'z bag'riga 65 ming muxlisni sig'dira oladi. Stadion 2001-yilning 10-noyabr kuni Janubiy Koreya Xorvatiya o'yini bilan tantanali ravishda ochilgan. Ma'lumotlarga ko'ra, stadionni qurish uchun 185 million dollar ketgan. Bu yerda 816 ta VIP, 700 ta matbuot uchun ajratilgan joylar bor. Umuman olganda, Seoul World Cup stadioni futbol yo'q kunlari ko'ngilochar park vazifasini ham bajarib beradi. Bu yerda hamma narsa to'g'ri hisobga olingan. Transport harakati, mashinalar uchun to'xtash joyi hammasi Osiyoga xos tarzda bunyod etilgan. Aynan mana shu yerda 2002-yilgi jahon chempionatining ochilish o'yini bo'lgandi. Shuningdek, yarim finalning bitta o'yini ham mana shu stadionda o'tgan. 2004-yildan beri poytaxt klublaridan biri Seoul bu yerda u uchrashuvlarni o'tkazib keladi. Klub 1983-yil tashkil qilingan bo'lib, dastlab Lucky Gold Star nomi ostida faoliyat yuritgan. 1985-yil esa birinchi bor chempionatda zafar quchib, mamlakat chempionligini qo'lga kiritgan. Keyingi sovrin esa 90-yilda qo'lga kiritilgan. Klubdan asosiy homiy ketdi va o'rniga boshqa kompaniya LG bilan hamkorlik yo'lga qo'yildi. Yangi hamkorning kelishi jamoaning yangi shaharga ko'chib o'tishiga sabab bo'ldi. Shunday qilib jamoa Valyangaga ko'chib o'tdi. 2004-yilga qadar klub shu yerda o'ynadi va shundan so'nggina Seulga qaytdi. 2002-yilgi jahon chempionatida ko'pchilik koreyalik muxlislarning nimaga qodirligini ko'rgan bo'lsalar kerak. Seulning asosiy muxlislar guruhi Suwashin deb ataladi va u o'z ichiga bir nechta kechki guruhlarni ajamlagan. Hozir sizlarni Seul klubining ashaddiy muxlislar klubi Thanatos bilan tanishtiraman. Bizning Thanatos nomli fan guruh 2008-yilda tashkil topgan. Boshida tuzganimizda 50 nafarcha muxlis bor edi. Men guruhni tuzib shakllantirishni 2007-yil boshlaganman va boshida anchagina qiyin bo'lgan. Ultras guruhlar tuzish shartmikan deb o'ylagandim va keyin bilsam, bu aynan men bob ish ekan. Seul klubi qaysi kompaniyaga tegishli? GS bu LG'dan ajralib chiqqan alohida kompaniya. Ultras haqida nima deyishim mumkin? Ular ko'p shovqin qiladi. Chonbukning Ultras muxlislari juda yaxshi qo'llashadi. Lekin ligadagi eng yaxshi fanatlar Suwonniki bo'lsa kerak. Ularning har uy o'yinida ajoyib muxlislar guruhi yig'iladi. Ularda hamma narsa bor. Qo'shiqlar, barabanlar, bannerlar, olg'a boshlovchi shiorlar. Ularda shuningdek Espositoga o'xshagan qo'shiq ham bor. Albatta, katta klublarda shunga yarasha muxlislik qilish ham kuchli. Seulni Koreyada eng yaxshi qo'llab-quvvatlashadi. Muxlislar juda faol, hech kim jim o'tirmaydi. Seulning hamma muxlislari Sukushino bilan birlashgan. Bu xuddi muxlislarni bir joyga jamlash degani. Katta guruhning ichida esa kichik-kichik guruhlar ham mavjud. Hamma yerda bo'lgani kabi bu yerda ham bezorilar bor. Mana yaqinda Incheon o'yinida mushlashuv yuz berdi, lekin doim ham ro'y beravermaydi. Bilasizmi, bizda boshqa klublar fan klublari bilan o'zaro yaqinlik va do'stlik aloqalari yo'q, chunki biz raqobatchilarmiz. Shuningdek, koreyaliklar, yaponlar va xitoyliklar o'rtasidagi munosabat ham og'ir. 2008-yil turkiyalik murabbiy Shinol Gunesh qo'l ostida Seul juda kuchli ko'ringandi. Shinol Gunesh Seul tarixidagi dastlabki xorijlik murabbiy hisoblanadi. Aynan o'sha yili Chernogoriyalik hujumchi Dejan Demyanovich klubga taklif qilinib, u 29 o'yinda 15 ta gol urib, liganing eng yaxshi to'prari bo'ldi. O'sha payt Seul uy uchrashuvlariga 20 ming muxlis kirardi va bu K-liga uchun yaxshi ko'rsatkich hisoblanadi. Seul 2009-2010 yillari mamlakat chempioni bo'lib, o'z muxlislarini quvontirishda davom etdi. Shuningdek,
Osiyo Chempionlar Ligasi finaliga chiqib, Xitoyning Guangzhou Evergrande jamoasiga qarshi bahs olib bordi. Deyan Demyanovich esa jamoada asosiy rolni bajarib, o'sha mavsum Chempionlar Ligasi to'prog'iga aylangandi. Deyan qisqa fursat ichida K-Liga qahramoni va Seul afsonasiga aylandi. Uning chempionatda 31 ta gol urib rekord qo'yganini hali hech kim yangilay olgani yo'q. 2016-yilning 3-avgustida esa Seul uchun 150-chi golni urib, bu borada ham yaqqol yetakchiga aylanib oldi. Bir nechta omadli mavsumdan keyin Deyan Xitoyga ketib, yaxshi summa evaziga Guan bilan shartnoma tuzdi. Keyin esa yana Seulga qaytib, o'z jamoasining chempion bo'lishida katta hissa qo'shdi. Ishqibozlar uni yaxshi ko'rardi, lekin 2018-yil u bizning ashaddiy raqibimiz Suvon safiga o'tib ketdi. Unda boshqa klublardan ham ko'plab takliflari bor edi, lekin negadir aynan Suvonni tanladi. 2018-yil Seul rahbariyati Damyanovichga yangi shartnoma taklif qilganiga qaramay futbolchi ketishni xohladi. Birorta boshqa jamoaga emas, balki Seulning eng prinsipial raqibi Suwon Bluesga va yangi jamoa safidagi ilk qarama-qarshilikda yo'q, Seul darvozasiga to'p kiritdi. Ha, biz haligacha uni yoqtirmaymiz. Shunga qaramay, Seul 5 bor mamlakat chempionligini qo'lga kiritgani holda mamlakatning eng yaxshi jamoalardan biri hisoblanadi. Lekin xalqaro arenada ashaddiy raqibi Suwondan farqli o'laroq hali hech narsa yutgani yo'q. Seul mamlakatdagi yosh jamoalardan biri bo'lishiga qaramay, o'z tarixini yozdi va yozishda davom etyapti. Sodjoni biz kayfiyat uchun ichamiz, lekin men uchun buni ertalab ichish to'g'ri kelmaydi. Hozir esa kayfiyatni yanada ko'tarish uchun yana bitta suv jetishni taklif qilaman. Agar bitta kamlik qilsa, ikkita ichamiz. Одну, может ещё две. Rice wine. Zek. Хотя он даже. So what is it? Kimchi rice cake. Koreyada sojo ichimligi juda ko'p iste'mol qilinadi. Uni ham ichadi. Bu xuddi rangsiz aroqqa o'xshaydi, faqat juda yengil ketadi. Ko'p restoranlarda uni tarvuz yoqovi bilan birga ichishadi. Shuni aytishim mumkinki, sojo organizmga birdaniga ta'sir qilmaydi. Restorandan xushyor chiqasiz, yo'q nima bo'lish esa boshqa masala. Janubiy Koreyaga kelishdan oldin bir narsani bilish kerak. Bu yerda odamlar inglizcha gapirmaydi, shu bois ko'pincha qo'l harakati orqali tushuntirishga to'g'ri keladi. Yoki bo'lmasa biror joyga bormoqchi bo'lsangiz, o'sha joyning suratini ko'rsatishingizga to'g'ri keladi. Shunda topib olish biroz osonroq kechadi. Juda bo'lmasa shunchaki shahar aylaning. Hayotdan rohat oling va maza qilib sayohat qiling. Han daryosidan janubga qarab 20 km yursangiz, bu yerda mashhur klub Suwon Bluewings bazasini ko'rasiz. 1995-yilda tashkil topgan klub o'tgan vaqt davomida bir nechta sovrinlarni qo'lga kiritdi. Hatto Osiyo Chempionlar Ligasida ham o'zini ko'rsatgan. Baquvvat kompaniya Samsung homiyligida o'z o'yinlarini o'tkazadigan jamoa ancha jiddiy klub hisoblanadi. Suwon bu yil Osiyo Chempionlar Ligasi guruh bosqichida o'ynayapti. Birinchi o'yin Guangzhouda bo'lib o'tishi lozim edi, biroq koronavirus epidemiyasi tufayli o'yin Suwon maydoniga ko'chirildi. Bilasizmi, o'z vaqtida Suwonda rossiyalik hujumchi Denis Laktionov o'ynagan bo'lib, u 2002-yilgi jahon chempionatidan oldin Rossiya terma jamoasining kengaytirilgan tarkibiga kiritilgan. Biroq yakuniy ro'yxatga kira olmagandi. Denis Laktionov Koreyada haqiqiy qahramon darajasiga ko'tarilgan. Mana qarang, u qanday gollar urgan. Juda ko'p hollarda Suwon Samsung Bluewings'ni dunyoning eng boy klublari qatoriga qo'shishmaydi. Vaholanki jamoaga dunyoning gigant kompaniyalaridan biri Samsung homiylik qiladi. Manchester City'ga pul berilgan katta oligarxlardan Samsung kompaniyasining farqi yo'q va jamoa istalgan futbolchini xarid qilish imkoniyatiga ega. Klubni hozir ham Samsung pul bilan ta'minlaydimi? Xuddi shunday.
Nega unda ular? Hozir tushuntiraman. Gap shundaki, klub tepasiga umuman futbolga qiziqmaydigan odam kirgan. Uning futbol bilan umuman ishi yo'q. Mana bu Benzemon jamoaning kiyim almashtirish xonasi. Ba'zan bu stadionda milliy terma jamoa ham o'z o'yinlarini o'tkazib turadi. Nega bu stadionning tomi boshqacha? Boisi 2002-yil jahon chempionati o'tkazilgan mahal 7 shahardagi stadion deyarli bir xil dizaynda qurilgandi. Ha, mana bu stadion Swan World Cup o'yingohi 45 ming muxlisni o'z bag'riga sig'diradi. Bu yerda Swan Blue Wings klubi uchrashuvlarini o'tkazadi. Shuningdek, Koreya terma jamoasi ham. Juda chiroyli arena, bamisoli osiyoliklarga xos, bunaqasini Yevropada ko'rmaysiz. Jamoa Swan Bullings deb ataladi. Ya'ni ko'k qanotlilar. Mana tribunalarning yuqori qismiga qarang. Ikkita qanotga o'xshaydi. O'tgan yil biz kuchli to'rtlikka kira olgandik. Bu mavsum klub oldiga Osiyo Chempionlar Ligasida qanday vazifa qo'yilgan? Guruhimizda Xitoyning Guangzhou, Iniesta o'ynayotgan Yaponiyaning Kobe jamoasi bor. Shuningdek, Malayziya klubi. Lekin Malayziya jamoasi ham siz o'ylagandek kuchsiz jamoa emas. Mana shu stadionda Suwon Blue Wings va Guangzhou Evergrande bahsi bo'lib o'tishi lozim edi. Men shu o'yinni ko'rishga harakat qilgandim. Afsuski, virus sabab o'yin aprelga qoldirildi. Shunday ekan, stadion ertaga ham bo'm-bo'sh bo'ladi. Osiyo Konfederatsiyasi Xitoy klublari ishtirokidagi barcha o'yinlarni qoldirgan. Faqat Chempionlar Ligasi emas, kubok o'yinlar ham o'tkazilmayapti. Uchrashuvlar hozircha bekor qilindi. Qachon tiklanishi hozircha noma'lum emas. 2002-yilgi jahon chempionati sabab Janubiy Koreyada ko'plab stadionlar qurildi va 2018-yil Rossiyada bo'lib o'tgan mundialdan keyingi holat kabi bu yerdagi stadionlar ham klublar ixtiyoriga topshirildi. Albatta, stadionlar klublar ixtiyoriga topshirilgandan keyin klublar bundan unumli foydalana boshlaydi va o'z navbatida stadionlar ham foydaga kiradi. Seul o'yingohi jahon chempionatidan keyin bo'sh turdi va shu bois shahar hokimiyati stadiondan yaxshi foydalanish uchun jamoa qidira boshladi. Avvaliga yangi jamoani tuzish rejasi paydo bo'ldi. Lekin bu fikrdan voz kechilib, u yerda o'ynash kerak bo'lgan klub yaxshi moliyaviy imkoniyatga ega bo'lishi hamda barcha xarajatlarni qoplay olishi shart degan to'xtamga kelindi. Oradan ko'p o'tmay shunday jamoa topildi. Bu Seul klubi edi. 2004-yil klub Seul nomini oldi va stadionga egalik qila boshladi. Bundan tashqari Suvong Samsung bilan ashaddiy raqibga ham aylanib ulgurdi. Futbol rahbarlari uzoq vaqt Seulda ham derbini yuzaga keltirishni o'ylashdi. Chunki bu odamlarning yanada ko'proq qiziqishga sabab bo'lishi kerak edi. Mamlakatda ancha payt poytaxt derbisi yo'q bo'lib, odamlar boshqa o'yinlarni kuzatardi. Va nihoyat oradan vaqt o'tib Seulda ham derbi paydo bo'ldi. Va hozirda bu siz keyligini kuzatish qiziq emas. Derbi o'z nomi bilan derbi. Seul va Suvon o'rtasidagi har bir o'yin bu derbi bo'lib, juda ham qiziqarli va murosasiz kechadi. Koreyslar bu o'yinni super match deb atashadi. Muxlislar katta qiziqish bilan kutadi. O'yinga bo'lgan qiziqish Yevropanikidan aslo qolishmaydi. Super match bizda eng mashhur derbi. Seulda oxirgi yillarda inqiroz boshlangandek, muxlislar tashrifi ham kamayib qolgan. Lekin super match kunlari o'yingoh liq to'ladi. Suvon va Seul o'rtasidagi derbi juda qiziqarli. Bu mamlakatning eng mashhur klublari o'rtasidagi jang hisoblanadi. Таких титулованных команд. Ha, bu juda kuchli derbi bo'lganda. Odamlar o'shanda bizga aytishganda, eng muhimi yutqazmasanglar bo'lgani. O'yin payti ko'p ham qoidabuzarlik harakatlari kuzatilmaydi, chunki stadion atrofini politsiya o'rab olgan bo'ladi. Seul fanatlari uchun eng ashaddiy raqib bu Suvon. Biz ularga 8 yoki 9 ta o'yinda ketma-ket yutqizganmiz. Mana shunday uchrashuvlardan bir yakuniga yetgach biz ko'chada jamoa avtobusini to'xtatib futbolchilar bilan gaplashib olganmiz. O'shanda murabbiy bilan bunday o'yinlarga qanday e'tiborda bo'lish kerakligi haqida gaplashib olmoqchi bo'lgandik. Lekin kerakli javobni eshitmadik. Qaytanga politsiyani chaqirishdi. Natijada biroz tortishuv ham yuzaga keldi. Koreyada hammasi mahalliy mentalitet tufayli boshqacha. Suvon va Seul o'rtasidagi bahs umuman boshqacha xarakterda kechadi. Odamlar bu yerda an'analarni va bir-birini hurmat qiladi. Barchaning e'tibori o'z jamoasini qo'llashga qaratiladi. Очень круто.
좋은 패스고요. 공간 쪽에 열렸어요. 잘 들어있고 기회 득점! 패스 채! Bu iki jamoa o'rtasidagi bahslar har doim ham ko'plab odamlarning stadionga kelishiga sabab bo'lgan. Eng ko'p muxlis tashrifi bo'yicha rekord esa 2007-yilning 8-aprelida qayd etilgandi. O'shanda stadionga 55 ming odam kelgan. Uchrashuv 1-0 hisobda Suvonning g'alabasi bilan yakun topgani hamda bundan Seul muxlislar ikki karra qattiq xafa bo'lishgandi. Ikki karra deyishimizning boisi bir hafta oldin Seul Suvonga kubok o'yinida 1-0 hisobda mag'lub bo'lgandi. Seul Suvon juda katta derbi, lekin oxirgi paytlarda Suvon Chonbuk o'rtasidagi bahslar ham ancha qizg'in ketmoqda. Janubiy Koreyaning poytaxtidan tashqarida ham futbol bor. Masalan, o'tgan yilgi chempionning bazasi Seuldan 2 soatlik uzoqda joylashgandi. Bu jamoani yana bir gigant kompaniya Hyundai pul bilan ta'minlaydi va bu jamoani ham kuchli deyishga asoslar yetarlicha. Aksar koreys klublari kabi Chonbuk ham yaxshi tarixga ega. 90-yillarda nom chiqara boshlagan jamoa 2006-yilga kelib nihoyatda pasayib ketdi. Jamoaning quyi divizionga tushib ketishiga bir baxya qolgandi. O'shanda klub bor e'tiborini Osiyo Chempionlar Ligasini yutishga qaratgandi. Final yo'lida Chonbuk Yaponiyaning Gamba Osaka, Xitoyning Shanghai Shenhua klublarini ortda qoldirib, yarim finaldan Ulsan ustidan zafar quchib hal qiluvchi finalda Suriyaning Al Karama klubiga qarshi bahs olib bordi va yakunda chempionlikni qo'lga kiritdi. Bu haqiqiy mo'jiza edi. 2016-yilga kelib ular yana Osiyo Chempionlar Ligasida o'z muvaffaqiyatlarini qaytarishdi. Hozirda Chonbuk Janubiy Koreyaning eng omadi chopayotgan klubi hisoblanadi. Shu kunlarda bo'lib o'tishi lozim bo'lgan barcha o'yinlar ham bekor qilinmagan. Men Chonjo shahriga tashrif buyurdim va Chonbuk ishtirokidagi bahsni tomosha qilmoqchiman. Bugun Koreya chempioni Chonbuk o'z maydonida Yaponiyaning Yokogama Marinos klubini qabul qiladi. Men bu yerga haqiqiy koreyscha futbol qanaqa bo'lishini ko'rish uchun keldim. Stadionga kirishdan oldin senga agar koronavirus yuqgudek bo'lsa, hamma masalani o'z bo'yningga olasan degan yozuvga imzo qo'yishing kerak bo'ladi. Albatta, men stadion ichiga oshiqayotgan bois bu qog'ozni imzolayman. Chonbuk Hyundai Motors mana shu yerda.
Чонжу шахрида фаолият юртадам. Уй учрашуларни эса Чонжу World Cup сезонида ўтказадам. Чонбу Hyundai Motors 6 бор Корея чемпиони бўлган ва биринчи чемпионлик 2009-йилга тўғри келади. Шунингдек 2 бор Осиё чемпионлар лигасида зафар қучган. Бундан ташқари Чонбу ҳали ўз ватанида чемпион бўлмай туриб қитадаги нуфузли мусобақани ютган дунёдаги ягона клуб ҳам ҳисобланади. Бу Чонжу World Cup стадиони бўлиб, ўз бағрига 42 000 мухлисни сиғдира олади. Бу ҳам атайин 2002-йилги жаҳон чемпионати учун мўжаллаб қурилган. Стадион ҳудудининг умумий майдони 562 000 квадрат метрни ташкил қилади. Бу жуда шинам ва қулай стадион. Бу мен келган 3-чи арена ва ғалати тарзда қурилган. Айтишларича, томларни бу тарзда қуришдан мақсад маблағни тежаш бўлган. Менимча, бунақа стадионлар фақат Кореяда бўлса керак. Shu o'rinda kelishilgan o'yinlar mavzusiga to'xtalib o'tmasak bo'lmaydi. Janubiy Koreyada kelishilgan o'yinlar borligi ancha payt oldin tarqalgandi. Hatto isbot qilingan ham. Chonbu Hyundai Motors Osiyo Chempionlar Ligasida shunday o'yin o'tkazgan. 2013-yilda shu voqea ro'y bergandi. Katta kompaniyalar katta pul qo'ygan, stavkalar esa foydali ko'rinish olgandi. Bu o'yin Melburnda ro'y bergan. Bu oddiy uchrashuv emas, balki Osiyo Chempionlar Ligasining chorak final bahsi edi. Keyinchalik aybdorlarni topib jazolash haqida buyruq ham bo'lgan. Chonbuk muxlislari bilan aloqalaringiz qanday? O'zingiz nima deb o'ylaysiz? Tabiiyki juda yomon, chunki Chonbuk hakamlarni sotib oladi. Sizningcha Janubiy Koreyada kelishilgan o'yinlar muammosi bormi? Ha, bor. Chonbuk kelishilgan o'yinlarni tashkil qilish bo'yicha birinchi jamoa. Ular aytishganki, klubdagi faqat bir odam hakamlar bilan ishlagan. Jamoadagi boshqalar esa uning bu nayranglardan xabari bo'lmagan. Lekin biz bunga ishonmaymiz. Ha, bizning jamoa bir gal hakamlarni sotib olgandi. Lekin bizning bu ishga umuman aloqamiz yo'q. Biz har qanday holatda jamoani qo'llaymiz. Hattoki shunday xunuk voqeadan keyin ham. Bu o'rinda mantiq shundaki, Chonbukda katta mablag' bor. Klubda kuchli futbolchilar yig'ilgan. Hamda jamoa istalgan raqibni mag'lub eta oladi. Melburndagi voqea esa shunchaki kulgidan boshqa narsa emas, chunki unda atigi 1000 dollar haqida gap borgan. Shu bois gap bunda ham emas. Chonbuk katta kompaniyaga tegishli futbol klubi hisoblanadi va Koreys klubining muvaffaqiyati faqat shu bilan bog'liqmi? Bu esa retorik savol hisoblanadi. Bizni italyan ultras uslubi hayratlantirib keladi, lekin biz o'zimizning uslubni qo'yishga harakat qilamiz. Koreya madaniyati juda ham kuchli. Chonbuk Yokogama Marinos bilan kechgan birinchi o'yinda 0-2 hisobida mag'lub bo'ldi. Yana o'z uyida futbolchilar g'alati holatga tushib qolishdi. Jamoani qo'llash ham o'yin boshidagidek bo'lmadi. Yaponiyaliklarga gap bo'lishi mumkin emas. Ulardan taxminan 1000 kishi Chonjuga tashrif buyurdi va jamoani qo'llab turishlariga shunchaki gap yo'q. Hyundai Motors Janubiy Koreyaning avtomobil chiqaradigan yirik kompaniyasi bo'lib, bu tashkilotda dunyo bo'ylab 75 000 odam ishlaydi. Kompaniya mashinalari jahonning 193 mamlakatida sotiladi. Bu kompaniya futbolni alohida qo'llab-quvvatlaydi. Aynan ularning homiyligida Chonbuk Ulsan o'tgan yil mamlakat chempionligini qo'lga kiritdi. Shu bois bemalol aytish mumkinki, Hyundai Janubiy Koreya futbolda birinchi raqamli brend hisoblanadi va o'z ortida Samsung, LG kabi gigantlarni qoldira olyapti.
Jamoani hozirda Yevropalik katta tajribaga ega murabbiy boshqarmoqda. Ko'p yillar mobaynida u Jose Mourinhoga yordamchi bo'lib ishlagan va u bilan Milanning Inter klubida Chempionlar ligasini ham yutgan. Keyin esa Real va Chelsea'da ishlagan. Oradan ko'p o'tmay o'zining mustaqil faoliyatini yo'lga qo'yishga qaror qilib, Tunisga yo'l oldi. Bu murabbiyga ikkinchi bor K-ligani yutish nasib qiladimi? Buni 2020-yilda ko'ramiz. Yilda Gvanjuga o'zbekistonlik yosh va shu bilan birga iqtidori porloq futbolchi ko'chib keldi. O'zining ilk mavsumidayoq u jamoasining elitaga chiqishiga hissa qo'shdi. Uning yoshi 23 ta va deyarli barcha terma jamoalarda o'ynashga ulgurgan. Bugungi kunda esa milliy terma jamoaga ham tez-tez jalb qilinyapti. Что за команда? Сначала меня пригласили, потом я узнал, что за команда, что вообще там. И вот согласил. Сказал, что да, и потом вот получился здесь. Ну и что, не пожалел, что ты сюда перешел? Да не. Ты сейчас учишь корейский или уже разговариваешь по-корейски? Тяжело, брат. Сложный язык, да? Не, может быть не сложный, я просто для меня еще сложный, брат. Gvangju juda qiziq jamoa. Bu klub 2010-yil tashkil topgan va o'tgan yil yakunlariga ko'ra Janubiy Koreya Oliy Ligasiga yo'l oldi. Bu yil esa Seoul, Suwon, Chonbuk Motors kabi kuchlilarga qarshi bahs olib boradi. Suwon, Seoul, Chonbuk. Я ещё с ними не играл. Ну, посмотрели их на игру. Вчера? Не, вообще я говорю, в прошлом году. И вот Лига Чемпионов я посмотрел. Сильные команды. Например, если позовут там Сеул или Сувон. Не, если позовут, подумаем, брат, потому что Сеул или Сувон другой уровень, брат, честно говоря. Как думаешь, если сравнивать, например, К-лигу и японскую лигу, или К-лигу и китайский чемпионат, то кто сильнее будет? Ну, говорят, чем Корею и Китай в данный момент. И Китай, и Япония сильнее. Бешеные деньги, поэтому... Это твоя следующая ступень, Китай? Не, может быть, не Китай, не знаю, просто посмотрим. Вот, ну, а денег где больше, ну, только в Китае, наверное. Где футбол не для денег играет же. Ну, кто-то играет, кто-то нет. Честно, я сам не только для денег я не играю. Если говорить о... Агер стадионлар хақида гапирадиган бўлсам, мен Сеул ва Сувон ўйингоҳларидан кейин Гвангжоу World Cup стадионини айтган бўлардим. Бу ҳам 2002-йилги жаҳон чемпионати учун қурилган бўлиб, бу ерда мусобақанинг фақат 3-та ўйини ўтказилган. Ва шуларда biri koreyaliklar ishtirokida bo'lib, ular ispaniyaliklarni chorak finalda musobaqadan chiqarib yuborishgandi. Тут уже второй год получается, да, сейчас. Второй сезон. Что думаешь, продлять будут тебя? Ну, хочет продлить, но подумаем, поговорим. Предложения есть какие-нибудь? Сейчас? Нет, да. Есть, но из Кореи? Сейчас не буду говорить. Здесь из Кореи? Да, из Кореи. Ну, то есть какое-то прям повышение тут, да? Да, да. У каждой команды стоит какой-то спонсор большой, какая-то большая корпорация, да? Вот Чонбук — это Hyundai Motors, Сеул — это LG, да, да. Сувон — это Samsung, а Кванджу — это что? Это как столица, как Хакимят будет спонсировать здесь, как город сам себя. Короче, система как в Узбекистане тоже, как да, в России. Да, здесь да. То есть, типа, нет именно такой... вот эта команда, как в Узбекистане. Поэтому ты сюда и перешел. Не. 2002-йилги мундиалдан кейин Кореяда қаҳрамон даражасига кўтарилган Гус Хиддинг номини стадионга қўйишди. Ўшанда у мамлакатдан максимал бонуслар йиғиб олган бўлиб, бу Korean Air орқали бепул учиш, такси хизматларидан бепул фойдаланиш, Чонжудаги дачалардан бирига эгалик қилиш ҳамда давлатнинг фахрий фуқароси кабиларни ўз ичига олади. Ўша ўйинни ёдга оладиган бўлсак, испанлар билан келишган баҳсда ҳаммаси тоза бўлмаган дейиш мумкин. Ёки бўлмаса, эквадорлик Байрон Марено ҳақида ҳам шундай гап юридан. Bu hakam koreyaliklarning Italiya terma jamoasiga qarshi o'yinini boshqarganda Totti juda bahsli bir vaziyatda qizil kartochka olgan. Damiano Tomassining goli esa ofsaydda bekor qilingan. Balki bu hammasi yaxshilikka bo'lgan bo'lishi ham mumkin. Negaki keyingi jahon chempionatini italiyalar va undan keyingisini ispanlar yutgan.
Stadionning qurilish sxemasi va ko'rinishi juda ajoyib. Bunaqasini Yevropada ko'rmaysiz. Chunki stadionning tomi hech qayernikiga o'xshamaydi. Men aytib o'tganimdek, mablag'ni tejash maqsadida ular o'sha payt stadion tomlarini shunday qurishgan. Shunga qaramay juda chiroyli taassurot qoldiradi va faqat Koreyadagina shunday uslubni ko'rishingiz mumkin. Eng asosiysi ko'rish sifati ancha baland va oradan deyarli 20 yil o'tgan bo'lishiga qaramay stadion hamon yangidek ko'rinadi. Планы на Келлигу. Да, да. Какие цели ставятся? Ну, пока не говорили, но по-любому сперва остаться в Келлиге. Xohlardimki, Rossiyada ham jahon chempionatiga atab qurilgan stadionlar oradan 20 yil o'tib ham o'zligini saqlab qolsa. Сеули узбекский игрок играет. Да, знаю, Алибаев. Да. Да, я с ним хотел встретиться, только он по-русски не говорит. Ну, он будет, он говорит, написал сообщение, да. Что я, типа, плохо разговариваю. Да, не очень. Ular endigina birinchi ligadan chiqib, oliy ligaga qo'shilishdi. O'ylashimcha, bu mavsum ular uchun qiyin bo'ladi. Ular yana K2 ligasiga qaytadi deb o'ylamayman. Lekin ular uchun muhimi moliyaviy barqarorlikni ushlab turish. Сколько на стадион приходит? Если у вас команда городская, то, наверное, весь город ее поддерживает, да, наверное, прям ну, забивается. Да, я так не думаю, потому что вот прошлый год максимум 5000 был. Menimcha, Koreya chempionati saviyasi o'zimizning FNL darajasi bilan bir xil. Lekin bu yerdagi 3-4 ta jamoa Rossiya chempionatida ham yo'qolib qolmaydi deb o'ylayman. Bu yerda eng asosiy ko'rsatkich bu Osiyo Chempionlar Ligasi. K-liga jamoalari bu musobaqada 12 marta zafar quchgan. Demak, tarix jihatdan ham bu jamoalar juda kuchli.